Bu universitet AQShdagi eng nufuzli oliygohlardan biri bo'lib, Kembrij shahri, Massachusets shtatida joylashgan. Garvard universiteti AQShning eng qadimiy xususiy oliy o'quv yurtlaridan biri hisoblanadi. 1636-yilda Massachusets shtati koloniyasi qonunchilik yig'ilishi qarori bilan Kembrij shahri Boston yaqinida kollejga asos solindi. 1639-yilda kollejga o'z mulkining yarmini va kutubxonani vasiyat qilgan minister Jon Garvardning nomi berildi. U kollej tarixda mintaqadagi ikkinchi oilaviy kutubxona bo'lgan. Kollejning universitetga aylanishi 19-asrning yarmida yuz beradi. Bu paytda Injil, xorijiy tillar va matematikani o'rganishdan tashqari, tibbiyot va yurisprudensiyadan ham ta'lim berila boshladi. 19-asrning ikkinchi yarmidan boshlab Garvard universiteti madaniy hayotning markaziga aylandi. Hozirda Garvardning bir nechta shaxsiy muzeylari bor. Ularning ichida botanika muzeyi, zoologiya, mineralogiya va geologiya, arxeologiya va etnologiya muzeylari kiradi. Universitetning nafaqat o'z botanika bog'i, balki o'z o'rmoni ham bor. Universitet o'zining ilmiy yutuqlari, shu jumladan dunyoga mashhur tibbiyot fakultetining ilmiy ishlanmalari bilan juda faxrlanadi. Garvard kompyuter asbob-uskunalarini, hattoki Princeton universiteti haqiqiy san'at darajasida deb ataydilar. Bu yerda dunyo bo'yicha eng katta ilmiy kutubxona joylashgan. Universitetda 12 ta kollej va fakultetlar bor. Ammo boshqa universitetlardagi kabi bu yerda ham tibbiyot, yurisprudensiya, biznes va politologiya mutaxassisliklariga tanlov katta. Bugungi kunda Garvardda AQShning barcha shtatlari va dunyoning 100 mamlakatidan kelgan 18 mingdan ortiq talaba ta'lim oladi. Bu universitetning bosh rangi to'q qizil bo'lib, talabalar shaharchasining ko'pgina binolari aynan shu rangga bo'yalgan. Kutubxona, ma'muriy bino, yotoqxona ulkan Garvard Yard bog'ida joylashgan. Garvard universitetiga sayyoh sifatida kirish juda ham oson, chunki u yerda haftada bir necha bor oliygoh bo'ylab ekskursiya o'tkaziladi. Universitet bir necha 10 yillikdan buyon jahon ta'lim tizimida o'zining muhim o'rniga ega. Obro'li ilm maskanlaridan biri bo'lib qolmoqda. Garvardning asosiy jihati shak shubhasiz undagi o'qitish uslubidir. Universitet bir necha 10 yillikdan buyon jahon ta'lim tizimida o'zining muhim o'rniga ega. Obro'li ilm maskanlaridan biri bo'lib qolmoqda. Garvardning asosiy jihati shak shubhasiz undagi o'qitish uslubidir. Bu yerda Suqrotning o'qitish uslubi deb nomlangan tizim joriy qilingan. Suqrotning o'qitish uslubi faylasuf tomonidan shogirdlariga bilim berishda qo'llanilgan o'zgarmas oddiy qoidalarga bo'ysunadi. Manfaatli suhbat asnosida masalani muhokama etish, savol-javob shaklida tanqidiy fikrlashni rivojlantirish hamda ilk farazlarni natijadan ajratib olishdan iborat. Bu shunday dialektik uslubki, uning ishtirokchisi o'z fikrini himoya qilishi, boshqasi asoslantirilgan dalillar bilan qarama-qarshi hujumga o'tishi mumkin. Ammo mavzular chuqurlashib borgan sari, professor beradigan savol va topshiriqlar ham murakkablashib boraveradi. Bu xuddi geometrik progressga, arifmetik rivojlanish yo'li bilan yetib olishdek gap. Garvardni ko'pgina Amerika prezidentlari tamomlagan, masalan, Barak Obama, Jorj Bush kenjasi, Robert Kennedy, Franklin va Theodore Roosevelt. Yana u yerni shunday mashhur insonlar: Benazir Bhutto, Gertruda Stein, Natali Portman, Bill Gates, Pan Ki-moon kabilar ham tamomlaganlar. 30 dan ortiq Nobel mukofoti sovrindorlari ham Garvardning bitiruvchilari.